Alo, Qahramon? Ha. Kelib qoldingmi? Ha, men ham keldim, uni ostanovkadan. A shunday ostanovkani bunag'iga bunday o't. To'xtang, boshqatdan ayting, qayoqqa dedingiz? Galdir qo'y. A bunday yur. Alo, sal ovozingiz past kelyapti, ayting. Yana to'g'riga bunday ketasan, keyin bunday qayril. Keyin bunday aylanib o'tasan, ana shu yerda ikkita domni o'rtasida va qo'qon qoziqda turibman mana. Market bor, market. Marketda to'g'riga bunday o't. Alo, to'g'ri yuraveraymi? Hozir qayerga? Aya, qarang, mana ostanovkadan to'g'ri o'tdim, o'ngga market turibdi. Shu marketga bunday to'g'ri bunday yur, keyin bunday burilasan-da. Qayer? Telefonga gapiring, bunday telefonga gapiring. Yana bunday buril, ana shu yerda mana ikkita bir-biriga qarab turgan, ana o'sha domda o'rtasida turibman. Chiq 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 chiq. Ha, metroni bunday aylanib o't. Tushundingmi, bolam? Qahramon. Ana shu ostanovkada o'tiribman. O'zingiz olib keting.